Ýene kotýollaram ýandy. Xudo xohlasa ovqat etmeye geldik. 40 gradus. 50'ye ko'p qo'ysang. Hava öyle. 50'de turibdi. 2 dona yıkadınız. Ishlab boshladi. Hozir o'chdi kotyolimiz. Yana bu yon tarafdan boylerlar ishlab turibdi уже. Boylerda gradus 40 dan o'tibdi. Kotyolda 50 ga qo'yib qo'yibdi. Bu yerda уже 50 bo'lib turibdi. Keyin bu yerda nasoslarimiz ham ishlab turibdi. Теплый pollarniki birinchi etaj, ikkinchi etaj boylerniki ishlab turibdi, radiator ishlab turibdi, ikkinchi etaj. Mansardni ilk qo'yibmiz, suv bermay mansard keyin ishlanadi. Bunda podval qismi. Shu podval qismidan panelli radiator qo'yib qo'yibmiz. Bu yerni gipsokarton bilan yopdilar, aynan qo'shirayotib. Yana bu yon tarafidan чётко atib, o'zini отдельный котельный yasabdilar bu yerni. Zo'r bo'libdi yana. Şimdi bizlar xudo xohlasa ish yoqib ishlatib berish bo'ynimizda bizlarni. Shunday tuzib, чётко atib beramiz. Santexnika ishlar bo'lsa, aytaverasizlar bemalol. Abdulla, ishlash zo'rmi? Zor gap yok, acayip. Hozir нормальный 50 gradusga qo'yib qo'ysiz плюс минус. Ama elinde koyma. Bugun yoqdingiz. Düğün yaptılar bitti. Bugun yoqildi yana. Shunning gap.